Azizler tomosha qilayotganingiz mening yurtim telekanalida omon-omon dasturi yo'lga otlanganlarga biz oq yo'l tilaymiz. Kuningiz mazmunli o'tsin. Biroz avval aytib o'tganimizdek, dasturimizga Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Prezident ijodiy va asoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi rahbari Hiloloxon Umarovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat kattakon. Taklif qilganingizlar uchun rahmat kattakon. Sağ bo'ling. Ishlaringiz ko'p bilamiz. Shunga qaramasdan vaqt top kelganingizdan minnatdormiz. Albatta, bu bizning yo'nalishimiz, ta'lim yo'nalishini shu agar yoritib, ijod ixtisoslashtirilgan prezident maktablarimizni shu mohiyatini bilan bor mana tongda bir ko'taringki ruhda suhbatimiz qursak, biz xursand bo'lamiz. Sağ bo'ling, sağ bo'ling. Endi o'z-o'zidan haqli bir savol tug'iladi-da. Ijodiy va ixtisoslashtirilgan maktablarni oddiy maktablar bilan o'rtasida qanday farq bor yoki ustunligi nimada, o'qitish uslubi qanday? Bu ko'pchilik ota-onalarga qiziq. Rahmat savol uchun. Prezident ijod ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi 2019-yil prezidentimiz farmoni qarorlari bilan tashkil etilindi va albatta bunda bizda mana prezident maktablari iqtidorli yoshlarni tanlab olish, ya'ni ixtisoslashtirilgan maktablarda ijod maktablari tashkil qilingan. Hozirgi kunda bizda 4 ta prezident maktablari mavjud. 9 ta ijod maktablari hamda 3 ta ixtisoslashtirilgan maktablar. Jami 16 ta maktablar, ya'ni agentlik tasarrufida 16 ta maktablarimiz bor. Albatta, savolingiz to'g'ri bo'ldi. Mohiyati va farqi deganimizda ixtisoslashtirilgan va ijod maktablariga kelsak, ularda ya'ni yondashuv individuallik. Misol uchun mana ixtisoslashtirilgan maktablarimiz bor. Bu Ibn Sino, Mirzo Ulug'bek, Muhammad al-Xorazmiy maktablar. Bular aniq fanga chuqurlashtirilgan, ya'ni o'rta ta'lim tizimidan, ya'ni chuqurlashtirib soati jihatidan ham, individuallik jihatidan ham sohaga bog'lagan holda darslar o'tilib kelinmoqda. Ijod maktablarida ham xuddi shunday iqtidorli ijodkor yoshlarni, ya'ni adabiyot yo'nalishida deymizmi yoki she'riyatga qiziqqan o'quvchilarimiz, nafaqat balki bir har sohadan qisman-qisman shu ijodkorligini, ya'ni ijod yo'nalishida shu maktablarni o'rta ta'lim maktab soatlariga qaraganda biz ko'proq chuqurroq shu ona tili, adabiyot fanlari, chet tillarini biz ixtisoslashtirib o'qitib kelmoqdamiz. Va albatta prezident maktablari bu bilamizki 2019-yil 4 ta prezident maktablari tashkil qilindi. Bunda ta'lim yo'nalishi bizda, ya'ni hamkorlar bilan birga aloqalar o'rnatilgan. Bu Cambridge Assessment, ya'ni STEM yo'nalishlari bizning xorijiy va mahalliy ustozlarimiz bilan birgalikda, ya'ni dastur Cambridge dasturini bizning mahalliy dasturlar bilan birga integratsiya qilgan holda hozir 1 yil bo'ldi mana ish faoliyatini yuritib kelinmoqda. Demak, farqi ularni o'sha ixtisoslashuvida avvalo talab ham juda ham chuqurligida. Sababi har bir fanda nafaqat nazariy, balki amaliyotiga ham qaraladi. Har bir yo'nalishda shunday talab qo'yganmizki, o'quvchi olgan bilimini amaliyotda ko'rsatsin. Bu prezident maktablarida ham, ijod maktablarida ham, ixtisoslashtirilgan maktablarda ham shunday tizim qo'yilgan. Ya'ni mana ixtisoslashtirilgan maktablarda bizda dars jarayonidan so'ng loyihalar beriladi. Loyihalar ustida o'quvchilarimiz o'zlari o'z ustilarida yana mukammal ishlashadi. Prezident maktablarida ham qo'shimcha, ya'ni o'zlari shu darsdan tashqari o'zlarini, ya'ni laboratoriyalari, o'zlarini qo'shimcha shu fakultativlari bor. Uni chet tili, shu chetdagi ustoz professorlar bilan birgalikda ular har bir jarayonni, shu har bir darsni ular oldindan aniq tayyorlanib, harakat qilib, shu qo'shimcha tariqasida ham o'tib kelishmoqda. O'zlashtirishga harakat qilishadi. Albatta. Endi Hilol opa, sizga savol. Mana shunday bir prezident maktablariga, yana ijod maktablariga o'quvchilarni nimaga asoslanib saralab olinadi? Albatta, bizda saralash ham bir katta tadbir desak adashmaymiz. Juda katta jarayon, talab juda kuchli. Bu yil mana 150 mingta o'quvchini rejaga qo'yilgan. Hozir oldindan analiz qilib
Hazırda mana prezident maktabları bu yıl hurmatli prezidentimiz senatga murojaatlarida bizga ham agentlikka bir qancha vazifalar belgilab berilgan. Bunda biz 10 ta yana prezident maktablarini ochilishi 2021 yilda shu bilan birgalikda yana ixtisoslashtirilgan ijod maktablari ochilishi, xalqaro Alisher Navoiy maktabi ochilishi rejalashtirilgan va shuni bilamizki, bu yil 10 ta maktab ochilgandan keyin jami 14, ya'ni barcha hududlarimizda bu maktablar respublikamiz bo'ylab 14 ta prezident maktablari bo'ladi va ushbu maktablarga bu yil imtihon qabulini hozirda biz shu xalqaro hamda mahalliy hamkorlarimiz bilan muzokaralar olib bormoqdamiz. Imtihon jarayoni ham bir qancha qismdan iborat bo'ladi. Bu birinchisi shu onlayn registratsiyadan boshlab birinchi etap test sinovlari va ikkinchi etapida ham shu barchasini xalqaro tashkilot, ya'ni shu Cambridge tomonidan imtihonlar o'tkaziladi. Ijod maktablarida esa bizda, ya'ni ijodiy o'quvchini yondashuvi test sinovlari ham bo'ladi va qismida shu ijod yondashuvi, ya'ni bizda mana yozuvchilar uyushmasi, ijodkor bir jamoa komissiya tuziladi. Respublika bo'yicha etap-etap o'tkazilinadi. Ixtisoslashtirilgan maktablarda u yerda ham, ya'ni ixtisoslashtirilgan fanlari bo'yicha imtihon asosida olinadi. Endi ushbu maktablarda o'qish pullikmi yoki bepulmi? Ushbu maktablarda o'qish barchasi bepul. O'qishdan tashqari o'quvchilarimizni, ya'ni hurmatli prezidentimiz shunday bir sharoit yaratdilarki, iqtidorli o'quvchilarni, ya'ni o'z bilimi bor o'quvchilar uchun barcha sharoit. O'qishidan tortib to ya'ni ovqatlanishi, barchasi, yotoqxona, bir boshqa dunyoga tushgandek bo'lasiz. Kesiz mana ustozlarning yotoqxonalari, o'quvchilar uchun yotoqxonalar, barcha sharoitlar mujassam ettirilgan. Faqatgina biz boladan talab qilamiz yaxshi o'qishi va shu fidoyi vatanparvar qilishida, albatta ustozlarimizning ham o'rni, lekin eng asosiysi talab o'qishda. Albatta, albatta. Eng muhimi bepul ekan, qarang. Hozir ota-onalar o'tirib bizning suhbatimizni ko'rib, bu maktabda menimcha pulli bo'lsa kerak deyishyapti. Yoki boshqacha fikrda kuzatib turdi, mana shu savollarga javob ham olishdi. To'g'ri. Endi aytingchi, yana maqtashga shu arziydigan, to'lib toshib gapirishga arziydigan qanday yangiliklar bor? Hamkorliklar qanday bo'lyapti? Endi bizda bir 2020 yil biz uchun juda ham bir xursandchilik desam ham adashmayman, yilning oxiri dekabr oyida barcha prezident maktablari xalqaro maqomga ega bo'ldik, ya'ni akkreditatsiyadan o'tdik. Bu ham bir xursandchiligimiz desak bo'ladi. Bu endi barcha shu xalqaro maqomga ega bo'lib, qaysi davlatdan O'zbekiston prezident maktabi desangiz, akkreditatsiyadan o'tgani, ya'ni ular ham tan olishdi bu maktablarni. Albatta, albatta. Endilikda o'quvchilarimiz bizni sertifikatimiz bilan, ya'ni shu shahodatnoma bilan birgalikda o'zlarini shu oxirida mana har bir jarayon bo'yicha test topshirishadi, o'zlarini A-level sertifikati, ya'ni bu boshqa davlatdagi nufuzli universitetlarga ham to'g'ridan-to'g'ri qabul qilishga katta imkoniyat beriladi. Endi o'z-o'zidan o'quvchilar mana imtihonlar asosida qabul qilinar ekan. Modamiki shunday bo'lsa, o'qituvchilarga qanday talablar qo'yiladi? Ularni ishga olishda umuman qanday talablar asosida ular? Ular ham balki imtihon bilan o'tishar, to'g'rimi? Biz tomonidan ham birinchi qismda ustozlarimiz o'zlari haqida biografiyalari, albatta, uni biz o'rganib chiqamiz. Keyin to'g'ridan-to'g'ri suhbat, ya'ni o'sha o'zini darsi bo'yicha nafaqat shu отдел кадр дейді, yoki рекрутинг yo'nalishimiz bo'yicha, balki bir qancha komissiya a'zolari bilan o'zlarini o'tayotgan darslarini, dars jarayonini ko'rsatib beradilar. Har qanday o'qituvchi demak, ochiq dars bo'ladi. Ochiq dars bo'ladi, ekspertlarimizga ochiq darslar bo'ladi va shu asosida,
Keyin biz ya'ni o'quvchilarni ham mana darsga qo'yganimizdan keyin ularni albatta toifasiga qaraymiz, mahoratiga qaraymiz. Endi prezident maktablarida ustozlarimiz prezident maktablarida ingliz tili bilishlari kerak bo'ladi. Sababi bizda mana har bir maktabda 10 dan ziyod xalqaro shu yuqori shu Cambridge sertifikatiga ega bo'lgan ya'ni pedagog professor o'qituvchilarimiz bor. Ular bilan birgalikda ishlashadi. Barcha jihatlarini shu ko'rib, keyin qabul qilamiz. Xilol opa, endi bitta savol beraman. Men uchun juda ham qiziq. Bu maktablarni ilk qaldirg'ochlari uchdimi? Bilasizmi? Yoki uch arafasidami? Ijod maktablarida o'tgan yili bizda mana ibrat maktabimiz bor, xalqaro Shtaxon ibrat maktabi, xalqaro shu tillarga yo'naltirilgan maktabimizda bizda mana bitiruvchilarimiz bo'lishdi. Albatta bizni juda ham quvontiradigani bu barchaligi o'qishga, oliy ta'lim o'qishiga kirishdi. Bu yil mana prezident maktablarimizdan birinchi qaldirg'ochlarimiz juda ham bir hayajon bilan kutib o'tiribmiz. Mana hali o'qishni tugatmagan bo'lishsa ham birdan bir xalqaro nufuzli reytingi baland universitetlarga birdan bir kirib borishmoqda. Albatta bu ham quvontiradi. Eng asosiysi to'g'ri yo'ldaligimiz. Natijalar yaxshi bo'lyapti. Har bir maktabda bir 5-6 tadan mana kundan-kunga yangilik borilmoqda. Ya'ni bir o'quvchimiz 96 ming AQSh dollar, ya'ni grant asosida chet shu Zevich universitetiga, Amerikani shu nufuzli 350-chi o'rinda turadigan universitetga kirdi. Yana bir o'quvchimiz shu muhandislik sohasi bo'yicha ular ham grant yutib oldilar. Bir qancha mana o'quvchilarimiz hozirda o'zlarini grantlari bilan O'zbekistonga ham bu bir qisman investitsiya desek bo'ladi. Ofarin. Endi yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak, bu o'quvchilarimiz o'qishga kirganidan, ya'ni hozirdanoq biz bitiruvchilar bilan birma-bir ishlamoqdamiz. Menimcha bugungi suhbatimizdan ko'p ota-onalar bu maktabga umuman ijod va asoslashtirilgan prezident maktablariga qiziqishi ortdi. Ayniqsa qaysi maktabga beraman deb turgan, boshlar qotib turgan ota-onalarga ham bu yaxshi yechim bo'la oldi degan umiddamiz. Sog' bo'ling Hilol opa, ishlaringizga omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling.